Assalomu alaykum kuzatuvchilar, kanalimga xush kelibsiz. Ko'rib turganingiz Torije Factory, ya'ni ishlatilgan buyumlar do'koni. Videoni oxirigacha tomosha qiling, qiziqarli ma'lumotlar hali oldinda. Qaranglar, bu muzlatgich narxi 1700 dollar ekan. Mahsulotning asl narxlari juda ham qimmat bo'ladi, lekin bu yerda ishlatilgan bo'lganligi uchun anchagina arzonga xarid qilishingiz mumkin. Kir yuvish mashinalari, mikrovalnovka va duxovkalar, toster, tifal, kompyuterlar, zamonaviy telefonlar, soatlar, kompyuter va telefon uchun naushniklar. Bu mahsulotlarning ko'plarini dokumentlari, hujjatlari va kafolat muddatlari bilan xarid qilasiz. Dunyodagi eng mashhur brendlarning qimmatbaho buyumlarini topasiz. Qaranglar, Gucci sumkalari, Cartier, Louis Vuitton. Ko'rgan sumkangiz narxi 350 dollar. Binoning 2-qavatida asosan kiyimlar. Bu yerda eng qimmat brendlardan tortib, eng arzon kiyimlargacha bor. Ba'zilar pulga muhtojligidan bu yerga kiyimlarini sotishsa, yana ba'zilar ekologiyaga, ya'ni atrof-muhitni, tabiatni asrash uchun kiyimlarini, buyumlarini bu yerga topshirishadi. Do'kon xodimlari tomonidan har qanday qabul qilingan mahsulot dezinfeksiya qilinib, chuqur tozalovdan keyingina sotuvga qo'yishadi. Bu yerda esa bolalar o'yinchoqlarini ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilan binoning 1 va 2 qavatini aylandik. 3 qavatda uy jihozlari. Yaponiyaga kelib ketuvchilar ko'p. Ijaradagi uylar bo'mbo'sh holatda beriladi. Ijara uyini o'zingiz jihozlashingiz va chiqib ketayotganda yana uyini bo'sh holatda egasiga qaytarishingiz kerak. Mebellarni axlatga tashlash narxi qimmat. Shuning uchun ko'pchilik arzonroqqa sotib yuborishni tanlaydi. Ehtiyojdan kelib chiqib bunday do'konlar juda ko'p. Video yoqqan bo'lsa like va obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.